بس بقول cloud computing يعني بلوتلي حسابلاش هكذا بتحصل صوت قرامز بس جوزة cloud computing بلوتلي حسابلاش نما وجون كيرك بس جي نما قبر عليه ده بوزة نما غاية نما سببتن شدلر وباشقة كيراكلي معلومات لارنا organ chiqishga harakat qilamiz. Hozirgi zamonda mana tasavvur qiling, siz mana kompyuteringiz bor, to'g'rimi? Va bu kompyuterda siz bir qandaydir dastur yaratmoqchisiz. Lekin hozirgi zamonda qanchalik kuchli dastur yaratsa, demak, shunchalik kuchli unga kompyuter kerak, to'g'rimi? Demak, kerakli RAM, protsessor, kerakli demak ma'lumot saqlaydigan SSD, HDD va hokazo. Lekin hamma dasturlarni, demak ko'p dasturlarni, agar sizga kuchli kompyuter kerak bo'lsa, u cloud orqali yaratishingiz mumkin. To есть kompyuteringiz orqali, demak siz cloudga bog'lanasiz internet orqali va o'zingizga kerakli konfiguratsiyada kompyuterga a'zo bo'lib, siz o'sha kompyuterda virtual orqali siz dastur yaratasiz. Bu juda ham kuchli bir platforma va ushbu platformada dasturlash emas, demak boshqa 200 dan ortiq xizmatlardan foydalansa bo'ladi. U yerda ma'lumot saqlash, tarmoqlar, demak, virtual mashinalar va hokazo. Ushbu barcha xizmatlar haqida, demak, biz ushbu prezentatsiyada qamrab olamiz. Meetingda karyera qilish haqida batafsil gaplashamiz ushbu prezentatsiyada. Hozirgi paytda cloud xizmatlarini ko'rsatuvchi kompaniyalar kundan kun ko'payib bormoqda va ular kengayib bormoqda. Cloud computing sohasi juda ham hozirgi paytda o'z o'rnini egalladi bozorda, IT bozorida. Misol uchun Google Cloud, Microsoft Azure, AWS, IBM Cloud va boshqa cloud xizmat ko'rsatuvchilar, misol uchun antivirus sohasida Kaspersky o'z cloud xizmatini ko'rsatib bormoqda. Ushbu kompaniyalar hozirgi paytda cloud sohasi juda ham ko'p xizmatlar ko'rsatib bormoqda. Va ushbu slaydlarimizda batafsil gaplashamiz. Demak, bizning rejamiz qanday? Birinchi navbatda cloud computing nima? Demak, bulutli hisoblash. Cloud computing xizmatlari, laboratoriya ishi, ozgina laboratoriyada ishlaymiz. Qanday qilib cloud computing sohasida ishga kirish, demak qanday qilib karyerani boshlash. Biz bir aynan bozorni olmaymiz, то есть dunyoviy global darajada olamiz va so'ngida bir xulosa qilib prezentatsiyani yakunlaymiz. Cloud computing nima o'zi? Bulutli hisoblash. Bu bizga, demak, internet orqali dasturlarga kirish, yaratish va modifikatsiya qilish imkoniyatlarini yaratadi. Tasavvur qiling, bir qandaydir dastur, ilova, web ilova yoki veb-sayt yaratmoqchisizlar. Barcha shunaqa dasturlarni internet orqali siz brauzer orqali yaratishingiz, bu demak cloud computingga kiradi. Misol uchun tasavvur qiling, mana bir qandaydir katta
siz ma'lumotingiz bor, uni arxiv qilish kerak. Qayerga qo'yasiz? Demak, shunday xizmatchi, misol uchun Microsoft Azure, Google Drive, ular sizga demak katta ma'lumotlarni qo'yish uchun sizga xizmat ko'rsatadi va o'z data centerlarida, data ma'lumot markazlarida sizni ma'lumotlaringizni saqlaydi. Cloud demak 3 xil bo'ladi. Asosan public cloud, bu jamoat cloud, xususiy cloud demak private cloud va hybrid cloud, gibrid ham jamoat yarimi ham yarimi xususiy. Cloud computing qanday xizmatlari bor? Demak, cloud xizmatlari juda ham keng tarqaldi. Hozirgi paytda organizatsiyalarda, demak, tashkilotlarda o'z on-prem serveri joylashgan, to'g'rimi? Misol uchun, o'sha on-prem serverida, demak, ma'lumot saqlanadi, tarmoqlar yaratiladi, virtualizatsiya qilinadi, ma'lumotlar yig'iladi, demak, dasturlanadi. O'sha serverda operatsion tizim, tizim qo'yiladi va hokazo. Bu hammasi, demak, siz yoki admin sistemni admin barcha ushbu platformalarni boshqaradi. U yerda cloud aralashmagan. Demak, buni demak siz bir qismini cloudga o'tkazishingiz mumkin yoki butun qismini cloudga o'tkazishingiz mumkin. Misol uchun infrastructure as a service, demak infrastruktura xizmati. Bu nima degani? Yarimi demak siz boshqarasiz, yarimini demak cloud xizmat ko'rsatuvchi boshqaradi. Misol uchun virtual mashina, to есть virtual machine yaratmoqchi bo'lsangiz, siz demak bir qandaydir misol uchun Microsoft Azure ni olaylik. Microsoft'ni ma'lumot markazi data centerda siz biror bir uskunani, demak, siz ijaraga olasiz. U ijara, demak, u ijara ichida, demak, sizga o'sha protsessor, RAM, HDD va SSD, demak, ma'lumot saqlash barcha infrastrukturani ko'rsatib beradi. Siz o'sha ijaraga olib, siz ichida virtual mashina yaratasiz. Yo dastur yaratasizda, demak siz virtual mashina, demak o'zingiz operatsion sistema qo'yasiz ichiga, siz o'zingiz ma'lumot saqlaysiz ichida, o'zingiz barcha kerakli dasturlarni o'zingiz qilib, siz o'zingiz boshqarasiz. Lekin hardware taraflama, demak cloud xizmat ko'rsatuvchi boshqaradi. Demak server va hokazo ularni ular o'z mas'uliyatiga oladi. Bu infrastructure as a service. Platform as a service, demak PaaS deyiladi bu. Bu degani 80%ni cloud xizmat ko'rsatuvchi boshqaradi. Siz 20%ni boshqarasiz. Qanday qilib? Demak, siz asosan dasturlaysiz va ma'lumot saqlaysiz. Qolgan barcha operatsion tizim, virtualizatsiya serverlarini ular bajaradi. Bu demak asosan dasturlarga, demak siz dastur yaratib, dasturni o'z yaratasiz, lekin dasturdan oldingi barcha xizmatlarni cloud xizmat ko'rsatuvchi boshqaradi. Lekin shunday bor, demak, software as a service, butun demak dasturni cloud boshqaradi. Siz faqat u dasturdan foydalanasiz. Demak, sizga hamma kerakli ustanovkalarni qilib beradi. Siz faqatgina o'sha softverni bajarasiz. Misol uchun bunga Office 365 misol bo'lishi mumkin. Qanday qilib? Office 365, demak, siz hech qanaqa virtualizatsiya qilmaysiz. Serverlar tashkilot serverlari bo'lmaydi. Barcha ma'lumot cloudga yuklatiladi. Barcha ma'lumot saqlanadi. kerakli dasturlar sizga beradi. Siz misol uchun hech qanaqa dastur
ularni dastur tayyor dasturdan foydalanamiz va bu software as a service SaaS juda ham keng hozirgi paytda ishlatiladi va eng zamonaviy va juda ham ko'p tashkilotlar уже foydalanmoqda. Endi laboratoriya ishiga marhamat. Biz ushbu portalga kirish uchun, demak, azure.microsoft.com ga kirilib, shunday sahifa ochiladi. Ushbu sahifada, demak, siz profil yaratish lozim. Eng asosiy, demak, требование bu profilni ochish uchun kredit kerak. Обязательно. Kreditkani orqali ular ma'lumotlaringizni verifikatsiya qiladi va sizga yangi profil ochadi. Va profil mana bunda ko'rinishda bo'ladi. Microsoft Azure'ni demak, juda ham ko'p xizmatlari sizda bo'lsa, mana bu hamma xizmatlar ko'rsatib qo'ygan va undan ko'proq xizmatlarni ko'rsatish uchun demak, siz search qidiruv boksiga qo'yib, demak, siz qidirsiz bo'ladi. Biror bir xizmat foydalanish uchun, demak, subscription qilinadi. Subscription bu, demak, biror bir xizmatga pay as you go, demak, ishlatilgan xizmat uchun to'lanadi. Masalan, bir kun xizmat ishlatsangiz, bir kunga to'laysiz. Va hozir shu xizmat subscription sizga kredit karta ulashish kerak. Kredit karta orqali keyin sizdan pul yechib olinadi. Qanday xizmatlari bor? Esingizda bo'lsa, virtual mashinalar bor. Demak, virtual mashina yaratish uchun, demak, siz ushbu xizmatlardan foydalanasiz. Yoki Azure Active Directory degan juda ham keng qo'llanadigan xizmati bor. Esingizda bo'lsa, demak, biz server haqida gaplashuvdik. Har bir tashkilot serveri bor. U serverda, demak, foydalanuvchilarni ma'lumotlar yig'iladi va hamma serverda. Lekin bu yerda, demak, Azure Active Directory'da, demak, siz barcha ma'lumotlarni bu yerda yig'ib va foydalanuvchi server orqali emas, yoki cloud orqali bir qandaydir kompyuterga login qilsa bo'ladi. Ushbu yangi foydalanuvchi yaratish uchun, demak, new user yaratiladi. Bu domen hozir men o'zim, to есть, biroq o'zim domenim, bu yerda tashkilot domenini qilib, bu yerda, demak, ham email yaratiladi, ham unga, demak, qanaqadir bir guruhga a'zo qilmoqchi bo'lsangiz, guruhlarga qo'shib, ushbu foydalanuvchi yaratgandan keyin, shu foydalanuvchi emaili bilan, demak, cloud orqali tashkilotdagi kompyuterlarga kira oladi. Juda ham zo'r. To'y siz o'sha server orqali emas, cloud orqali. Buning uchun albatta kuchli internet kerak, tez internet kerak. Va misol uchun hozirgi paytda g'arbiy davlatlarda Amerika, Kanada, Avstraliya, demak, ushbu davlatlarda hozir уже keng qo'llanilmoqda va hamma foydalanuvchi ma'lumotlar, demak, уже cloudda saqlanmoqda. Mana misol uchun o'sha biror bir foydalanuvchi, demak, uskunalari kompyuterga kirsa, demak, o'sha kompyuterlarni hamma ro'yxati shu yerda ko'rinadi. Bu Active Directory, Azure Active Directory xizmati. Yoki misol uchun siz bir ma'lumot saqlamoqchisiz, bir katta sizga ma'lumotingiz bor, arxivlashtirmoqchisiz. Uning uchun siz storage account yaratiladi. Demak, hozirgi paytda mana subscriptionim yo'q. Demak, men o'shanchun hozir yarata olmayman. Hech qanday xizmatdan foydalana olmayman, chunki subscription yaratilib, keyin subscription pay as you go. Demak, ishlatilganiga, ishlatgan vaqtiga pul to'lanadigan paket olinib, keyin barcha xizmatlardan foydalansa bo'ladi. Azure platformasi bilan yaqindan tanishib oldik. Demak, Azure haqida biz ma'lumotga bir qisqacha ma'lumotga ega bo'ldi va cloud computing sohasiga qanday qilib ishga kirish, karyerani boshlash degan savol tug'ilishi mumkin.
Demak, birinchi navbatda ushbu yangi innovatsion platformalar hozirgi paytda universitetlarda undan uncha qo'llanilmayapti, chunki bu yangi innovatsiya, yangi. Bu barcha shunday xizmatlardan foydalanish uchun o'zingiz ishlab, o'zingiz o'rganishingiz kerak. Misol uchun Linux Academy, Udemy, Microsoft Learning Path. Har bir cloud xizmat ko'rsatuvchi platformalarda o'zini, demak, kurslari bor. Microsoftni ham Microsoft Learning Path kursi bor. Tekin ushbu kursdan foydalanib, o'ziga kerakli ma'lumotlarni olib o'rgansa bo'ladi. Keyin ushbu kurslardan o'tgandan keyin siz, demak, o'zingizga qaysidir demak, yo'l tanlab, o'sha yo'l bo'yicha keyin sertifikat olsa bo'ladi. Google Cloud Architect, AWS Certified Solution Architect, Azure Solution Architect sertifikatlari bor. Demak, Azure Solution sertifikatlari, demak, AZ, Brewstore, EQStore, EQStore juda ham ko'p sertifikatlar bor. Ushbu sertifikatni olib, demak, keyin korxonalarga ishga kirish osonroq bo'ladi. Chunki sertifikatlar oldi deganda, bu degan o'sha bir qandaydir Azure'ni xizmati bo'yicha siz ekspert bo'lasiz va ish beruvchi sizga nisbatan, demak, qiziqish uyg'otadi. Demak, qandaydir bir savollaringiz bo'lsa, kommentlaringiz bo'lsa, pastga bemalol qoldirsangiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.